Uzr, do'stlar, bugun ichaman. Osmonlarda balki uchaman. Meni bu olimdan chiqib, voy solimlar. Meni ko'p gapirgaman, meni bo'lki program ishlanmagan, tushunmay yo'limni hech kim to'solmadi. Tushunyapsanmi yo tushuntiraymi? Mana senga, mana senga, mana senga. U, ha, buni kallasi ham urmadi, bu boshi ham. Ko'y, kelishib olaylik, tak tak tinchgina urush qilmaylik. Oldinga siqqini javob beraman, tushunyapsanmi? Sami, birodar, o'lib qolibsan-ku. Ha, bunga zo'r olib beraman desam bo'lmayapti-da bu. Bu daraxt gibi, bu tiling tushmaydi. Menga olib ber, yur, ikkalamiz otamlashamiz, dunyo kezamiz. Ana yo'l to'sarmadingmi? Shoshma, shoshma, sen odam sal madaniyatli bo'lishi kerak. Sen men kechirasiz, xonim, biz sal kayfi bor edi. Marhamat, o'ting, xonim, hurmatingiz bor. Ha, velekongam ikkita алкаш. Shallik to'g'ri kelmay. Ey, undan ko'ra bangi bo'lsang bo'lmaydimi? Ha, urib ketaverasan. Degadang, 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 deg. Ey, 30 ekan ha? Og'ayni, o'chib qolibsan-ku, eshak-ku. Uzr, do'stlar, bugun ichaman. Osmonlarda balki uchaman.